بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى خانشا پیغمبر يبارك مساء أنا yani پیغمبر لر عبادت لر نخائم قيا أنا عبادت لر اچه ديگه این بيوك عبادت بلکه عبادت تاجي نتاجه دسه ونماز بولاده نماز عبادته toji esa bu bomdod namozi alloh subhanahu va taolo oyati kalimada namozni ado qilishlikka buyurar ekan alohida bomlod namoziga to'xtalib o'tadi alohida bomlod namozini vaqtini va bomlod namozini o'zini zikr qilib o'tib ketadi subhanahu va taolo karimada aytadikij quyosh og'ishidan boshlab to kechani tunigacha namozni ado qiling va fajr o'qishini ham ado qiling fajr o'qishidan murod bomdod namozi inna al fajri kana mashhuda albatta bomdodning o'qishi farishtalar guvoh bo'ladigan kechki farishtalar va kunduzgi farishtalar guvoh bo'ladigan namozdir dedi alloh ubhanva taolo alloh subhana va taolo mana bu oyat kalimada to'rt mahal namozni ya'ni quyosh og'ishidan boshlab peshin asr shom xuftonni umumiy zikr qildida bomnod namozini alloh subhanahu va taolo fazilatini bayon qilishlik jihatidan alohida bomnod namozini zikr qildi qildiquranil fajr bomdod o'qishini o'qingalbatta bomdod namozi farishtalar guvoh bo'ladigan namozdir dedi bomnod namozini jamoat bilan birga o'qishlik va bomnod namozini muhofaza qilishlik bu kishi qiyomatda alloh subhanahu va taoloni yuzini ko'rishlikka sabab bo'ladigan eng katta sabablardan biri hisoblanadi jobiriy abdulloh roziyallohu anhudan keladiki oy to'lim bo'lib chiqqan tunda nabiy sollallohu alayhi vasallam oyni ko'rdi va sahobalariga yuzlanib turib aytdilarki sizlar robbingizni mana shu oyni ko'rib turgandek qiyomatda ko'rasizlar va robbingizni ko'rishlikda sizlar mashaqqat chekmaysizlar ya'ni hamma yorqin ochiq ko'radi dedi quyosh chiqishidan avval va quyosh botishidan avvalgi namozlarga mag'lub bo'lib qolmaydigan bo'lsanglar qilinglar dedilar ya'ni mana shu namozlarni muhofaza qilinglar nimaga mana bu ikki namoz quyosh chiqishidan avval vu quyosh bosishdan avvalgi namozlar ya'ni bomnod namozi asr namozini nabiy sallallohu alayhi vasallam ado qilishlikka buyuryapti muhofaza qilishlikka buyuryapti chunki mana shu ikki namozni muhofaza qilishlik mana shu ikki namozni o'z vaqtida jamoat bilan birga ado qilishlikka hadis bo'lishlik qiyomatda alloh olloh va taoloni yuzini ko'rishlikka sabab bo'ladi nabiy sallollohu alayhi vasallam so'ngra mana shu oyatni o'qidi وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها robbizga hamd айтишлик билан quyosh chiqishidan avval va quyosh botishidan avval tasbeh ayting degan oyatni o'qidi quyosh chiqishidan avvalgi namoz qaysi namoz bomnod namozi quyosh botishdan avvalgi namoz esa asr namozi yana bomnod namozini masjidlarda jamoat bilan birga ado qilishlik kishi munofiqlar sifati bilan sifatlanmaganligiga dalolat qiladi nabiy <rium> sollallohu alayhi vassallam aytadilarki <Dante> munofiqlarga bomdod va xufton namozidan ko'ra og'irroq namoz yo'q agar undagi ajr savoblarini bilishganlarida <markala> <mala> edi sudralib bo'lsa ham emaklab bo'lsa ham ana shu namozlarga kelgan bo'lardilar ya'ni munofiqlar uchun eng qiyin bo'lgan namoz bu bomdod namozi va xufton namozi bomdod namozini ado qilishlik <tido> <tido> kishi munofiqlik sifatidan poklanganligini alomati hisoblanadi yana bomdod namozini ado qilishlikni fazilatlaridan biri bomnod namozini kishi ado qiladigan bo'lsa qiyomatda alloh subhanahu va taolo qiyomat zulmatli bo'lib turgan paytda alloh subhanahu va taolo ana shu yani bandaga tamomiy bir nurni ato qiladi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki zulmatlarda masjidlarga yurib boruvchilarni qiyomatdagi tamomiy nur bilan ularga xushxabar dedi ya'ni kishi kechalari turib bomnod namoziga borar ekan masjid tomon alloh subhanahu va taolo ana shu odamga qiyomatda tamomiy bir nurni ta ato qiladi bomnod namozi birodarlar tarixda juda ham ko'p hodisa voqealarga bog'liq bo'lgan bir namoz hisoblanadi bomnod namozi bilan taalluqli bo'lgan islom futuxotlari bo'lsin va bomnod namoziga taalluqli bo'lgan ba'zi bir buyuklarni shahid bo'lishligi kabi buyuk buyuk hodisa voqealar bilan bomnod namozi bog'liq hisoblanadi qisqacha to'xtalib o'tsak masalan badr g'azotida qatnashgan sahobalar bomnod namozini o'qishgandan keyin jang boshlangan va ana shu jangda shahid bo'lganlarni nabiy slayi alayhi vasallam eng oxirgi o'qigan namozi bamnod namozi bo'ldi haybarni fath qilishligida nabiy sallallohu alayhi vasallam haybarni fath qilganda bomnod namozidan keyin fath qildi va nabiy sollallohu alayhi vasallam vafotlaridan uch oy avval makkaga boradi va hajatul vadoni qiladi ya'ni vidolashuv hajini qiladida va madinaga qaytib keladilar nabiy sollallohu alayhi vasallamni makkada o'qigan eng oxirgi namozi bomnod namozi bo'lgan ya'ni makka ahlini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga vidolashuv tavofidan keyingi o'qigan eng oxirgi namozi bu bomnod namozi hisoblanadi sallallohu alayhi vasallam makkaga qaytmadilar madinaga ketdilar va madinada uch oydan keyin vafot qildilar va sahobalarni ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni eng oxirgi ko'rgan vaqti bomdod namozi yani bo'ldi ana shu namozdan keyin sahobalar ko'rishmadi chunki sahobalar masjidda bomdod namozini o'qiyotgan vaqtda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zini hujralaridagi pardani shunday ochdida qarasa abu bakr roziyallohu anhu imo bo'lib turib chunki nabiy sallallohu alyhi vsl kasal og'irlashgan sahobalarni bomnod namozini ado qilayotganligini ko'rdida yuzlari nurlanib yuzlariga tabassum kirdi sahobalar nabiy sollallohu alayhi vasallam keladi deb turib o'ylashdi a'i namishalam o'zi imomlikka o'tib beradi dedi biroq naby sallallohu alayhi vasallam abbakr roziyallohu anhuni joyida qolishligini v odamlarga imom bo'lib namoz o'qib berishligini ishora qildi va ana shu paytda sahobalarni eng oxirgi nabi tirik holatda ko'rgani bomnod namozi bo'ldi ali roziyallohu anhuni qizlaridan umi kulsumni aytgan bir so'zi bor aytadilarki mali va solatul fajr menga bamnod namozini nima aloqasi bor degan bir so'zni de aytgan bu gapni aytishligini sababi bor umi kulsum hijratni to'rtinchi yili tug'iladi nabiy sallallohu alayhi vasallamni ko'radi biroq nabiy sallallohu alayhi vasallamdan birorta bir hadis rivoyat qilmagan chunki yoshligi vaqtida nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot qiladi ya'ni to'rt yoshligida nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot qiladi ancha ulg'aygach umu kulsumga umar roziyallohu anhu sovchi qo'yadi ya'ni umar roziyallohu anhu ahli bayt bilan qarindosh bo'lishlikka haris bo'lgan va roziyallohu anhudan qo'lini so'raydi ali roziyallohu anhu avvaliga yoshini kichkinaligi tufayli uzrini aytadi yoshi kichkina deydi keyin yana biroz vaqt o'tgandan keyin yana umar roziyallohu anhu sovchi qo'yadi keyin ali roziyallohu anhu aytadiki amir men sizga yuboraman agar yoqtirsangiz sizga yoqsa qabul qiling deydi ya'ni sizga berdim deydi e nikohlab beradi yani. beradii yani siz yoqtirsangiz sizga nikohlab berdim umu kulsumni xabari yo'q bo'lgan holatda umar roziyallohu anhuni oldiga keladi umar roziyallohu anhu hozir aytganimdek nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan ahli bayt bilan qarindosh bo'lishlikka hadis bo'lgan edi umu kulsumni o'zi ayolidek nima qiladida va qo'lini uzatganda um kulsum aytadiki agar deydi amiri mo'miniy bo'lmaganingda seni burningni urib yuborardim deydi e, keyin xafa bo'lib otasini oldiga borib ey otajon meni yomon odamni oldiga jo'natibsiz menga shunday qildi deganda u seni ering men seni nikohlab berdim berdimeyi shunday qilib umar roziyallohu anhu anhuuylanadi to'rt ming dinor mahr beradi osha paytda e, to'rt ming dinor mahr berishlik holati juda ham nodir bo'lgan lekin umar roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalomni zurriyotlaridan bir zuriyotga uylanayotganligidan xursand bo'lgan holatda to'rt ming dinor mahr beradi bir qancha vaqt o'tgandan keyin bilamizki umar roziyallohu anhu bomlod namozini o'qib turgan vaqtda abulan majusiy tomonidan suyiqasd uyushtiriladida umu kulsumga shunday xabar keladi eringizga suiqasd uyushtirildi va eringiz qatl qilindi u bomnod namozida turgan vaqtda degan xabar keladi ya'ni eri mumr roziyallohu anhu bomlod namozidan suyqas uyushtirilib keyin mana bu suyqas shahid qilinishligiga sabab bo'ladi keyin bir qancha yillar o'tadi umar roziyallohu anhudan keyin boshqa bir sahobaga turmushga chiqadi keyin yana yillar o'tgandan keyin yana bir xabar keladi otangiz ali roziyallohu anhu bomlod namoziga ketar ekan qatl qilindi o'ldirilindi degan xabar keladi yani birinchisida eri um roziyallohu anhu bomnod namozida qatl qilingan bo'lsa ikkinchisida otasi ali roziyallohu anhu bomdod namozi nima qilinyapti qatl qilib suyqasi uyushtirilyapti shunda shu şu gapini aytadi mali vsolal bomdod namozini menga nima aloqasi bor ya'ni bomdod namozi bilan meni o'rtamda qanday bir aloqa borki meni musibatlarim doim bomdod namozida keladi degan mazmunda gapni aytadi haqiqatdan agar tarixni qaraydigan bo'lsak ummatni buyuklari aksari bomdod namozidan keyin shahid bo'lgan bomdod namozidan keyin vafot qilganligini ko'ramiz va hozir aytib o'tgandek katta futuhatlar bomnod namozidan keyin bo'lganligini ham ko'rsak bo'ladi mana bu zamonamizda o'ldirilgan buyuklardan biri ahmad yasin bilamizki falastinda yahudlarga qarshi kurashgan oyoq qo'li shol bo'lgan odam bo'lgan ahmad yasin boshliq lider bo'lgan shu odamda isroil bomdod namozida chiqib kelayotganda josuz samolyot bilan suiqasd qilib shahid qiladi ya'ni ahmad yasinni shahid bo'lishligi ham bomdod namozidan keyin bo'ladi yaqinda ham shu işte ramazonda birodarlar kofirga qarshi maxsus amaliyotlar o'tkazishdi yani ana shu amaliyotlarni aksari bomdod namozidan keyin bo'ldi shahid bo'lgan birodarlarimizni eng oxirgi o'qigan namozi bomdod namozi bo'ldi alloh subhanava taolo shahid bo'lgan birodarlarimizi shahodatini ozorgohida qabul qilgan bo'lsin Nabi sallallohu alayhi sallam bomnod namozini yana fazilatlari haqida aytadilarki kim bomnod namozini ado qiladigan bo'lsa u ollohning himoyasidadire ya'ni allohning himoyasidadir degani bu degani unga hech qanaqa bir musibat yetmaydi hech qanaqa bir xatar yetmaydi degani emas chunki teada aytib o'tdikki aksar ummatni liderlari ummatni ichidagi buyuklar bomdod namozidan keyin shahid bo'lgan masalan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni ham uhud g'azotida tishlari sindiriladi yuzlari qonga belinadi lekin bomnod namozidan keyin bo'ladi bu voqea alloh taoloni himoyasida de degani alloh subhanahu va taolo ana shu yani bomdod o'qigan odamni alloh subhanahu va taolo kun bo'yi yaxshilikda qilib qo'yadi ya'ni alloh subhanahu va taoloni tavfiqida bo'ladi alloh subhanahu va taolo uni o'zi himoya qiladi ulamolar aytadiki himoyasida bo'ladi degani alloh taolo uni iymonini himoya qiladi deydi ya'ni ketar ekan shahid bo'lar ekan ana shu kunda vafot qilar ekan yaxshilikni ustida iymonni ustida o'lganligiga dalil bo'ladi agar bomdod namozini ado qilgan bo'lsa alloh subhanahu va taolo uni iymonini himoya qiladi bomnod namozini birodarlar fazilati juda ham buyuk hozirda aytib o'tganimizdek namoz ibodatlarni toji bo'ladigan bo'lsa bomdod namozi namozlarni toji hisoblanadi nabiy sallallohu alayhi vasallam hatto mana shu bomdod namozini ikki rakat sunnati haqida aytadilarki bomdod namozinig ikki rakat sunnati dunyo va dunyodagi barcha narsadan de afzaldir dunyo va dunyodagi barcha narsadan afzaldir degani ya'ni bir bandaga olloh taolo dunyodagi barcha narsani bersa shuni infoq qilib ehson qilib yoradigan bo'lsa ana yani shuni ajridan ham ko'ra ikki rakat bomnod namozini o'qishlikni ajri buyukroq degan ma'no kelib chiqqani shuning uchun kishi bomnod namozini o'qishlikka haris bo'lishlik kerak bomnod namozini o'qishlik bu ana shu bandaga alloh olloh va taolo tavfiqni va hidoyatni xohlaganligini ishorasi hisoblanadi bomnod namoziga to'siq bo'ladigan barcha to'siqlarni inson olib tashlashlik kerak o'zini kunlik hayotida masalan kechasi bilan ba'zi bir narsalar bilan mashg'ul bo'lib bomnod namozini vaqti kelgan paytda uxlab olishlik mana bu kishida alloh taoloni tafiqi bo'lmaganligiga ishora qiladi alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ibodatlarni qoim qiladiganlardan qilgan bo'lsin jazakumullohu alhamdulillahi robbil alamin